Mandan so'rashadi: "Hoji aya, energiyani qayerdan olasiz?" Man boy xotin emasman, 1 million so'm pensiya olaman, o'rta me'yordagi oilaman. Lekin mani maslahatim, pul shart emas. Bolalarimiz bor, alhamdulillah. Mana hozir 3 kun kelib ketishimizga 450 ming pul ketdi, uch mahal ovqatlarimiz bilan. Demoqchimanki, uyda o'tirib qolmang, kunda ko'chaga chiqinglar. Uyda o'tirib, divanda qoldingizmi, demak, o'limimizni kutib, u yog'i yaqinlashadi. Tushkunlikka tushamiz. Ke, belim, oyog'im chiqyapti, og'riyapti. Ha, borganman, ko'rganman. Har kelganimda kelaman, borganman, ko'rganman demayman. Mana, archalarni hidini qaranglar. Yuringlar, yuringlar, yuringlar. Uyda hech qachon, mani maslahatim, uyda hech qachon qolib ketmanglar, hech qachon qolib ketmanglar. O'zlaringga o'zlaring dushmanlik qilgan bo'lasizlar. To'g'ri, bolamni kamini qilay, mana unisini bitirib olay, anavisini qilib olay, uylay, joylay, hayot ketaveradi. Ya'ni eng katta asosiy gapiradigan narsam, o'tmishimizni eshigini yopamiz. O'zimizga ham yaqin bo'lib qoldi, o'zimiz ham yaqinda o'tmishga aylanamiz. Qur'onimizni o'qiylik, 30 poralarni o'qiylik, hadyalarimizni qilaylik, sadaqalarimizni qilaylik, o'tganlarni ruhini shod etaylik, lekin bugungi kun bilan o'zimizni shod qilib yashaylik, iltimos. Xo'p, oyog'ingiz yuryaptimi, yuring. Ustingizga ko'ylak yarashyaptimi, kiying. Narsani oldini yeng. O'tyaptimi, hazm bo'lyaptimi, semirib ketyapman demang. Faqat обед gacha, обед dan keyingisini yengillatamiz. Semizlik ham yaxshilik keltirmaydi, ko'p kasal chaqiradi. Xullas kalom, bugungi kun bilan baxtli yashashga harakat qilinglar. Uyda o'tirib qolishdan qo'rqaman. Man ham erinaman gohda, ke, voy, ke deyman. Chiqib keting, tamom. Uydan chiqib ketsangiz, yig'lavermaysiz ham, o'tmishni ham eslormaysiz, chunki o'tmishni eshigini yopingda, siz bugungi kun bilan yashang. O'zimiz ham o'tmishga yaqinmiz, yana bu gapni qaytaryapman, uzr. Shuning uchun bunaqa yurishlar uchun, boshqa uchun mablag' kerak emas. San bolalaringga san 200 ming ber, san 100 ming ber, san 100 dollar ber, olinglar, olinglar. Bolam, bolam deganingiz bilan bir tomondan aytib qo'yay, o'zimiz ota onamizga nima qilib bera olardik? Bechoralar bizni deb yashashdi umrlarini. Qo'limizda faqatgina Qur'on o'qish, ehson, sadaqalar qoldi. Shuning uchun yuryapsizmi, yuringlar, iltimos. Ayollar, o'zlaringni qadrlaringga yetinglar. Allohim shunaqa jannatlarni bizga berib qo'ygan, shu jannatlarni ko'ra bilaylik. Besh vaqt namozga yiqitib qo'ygan, namozimizni vaqtida o'qiylik, iymonimiz boy bo'lsin. Bizdan faqatgina kattalar, farzandlarimiz, nabira, chevaralarimizni duo qilish. Mana shu bizni duolarimiz bilan bular ko'karadi hammasi. Nolib, xafa bo'lmanglar hech qachon farzandlaringlar. Ozgina ichlaring og'rib qolsa ham, o'sha farzandlarning ishi yurishmaydi. Shuning uchun bizdan faqat, kattalardan faqat duo, bugungi kun bilan yashash, chiroyli yashash. Sog' bo'linglar, hammalaringni yaxshi ko'raman.